Nimadir qilaymi? Qilolmayman. Uyg'otdi bu. Ömer! Sekinroq. Uzr, men o'rganib qolganman. Mana shu bosh yo'lani boshiga urishga. Xudo xohlasa, ertaga sovchilik. Qanaqa? Tushunmadim. Siznikiga sovchilikka bormoqchimiz. Ha, man bu o'rtoq, bo'l, asabiylashma, asabiylashma, bo'l. Faqat bilintirib qo'ymang, nogironroqda. Faqat bilintirib, o'sha sizni yaxshi ko'rar ekanda. Hazillashyapsizmi? Yo'q. Rostdan yaxshi ko'rar ekan. Shuni nomeringizni bersangiz, Xudo xohlasa, ertaga to'y qilib yuboramiz. Yo'q, siz Yarasa o'yda! Yarasa o'yda! Qarang, nimadir qilaymi? Qilolmayman. Uyg'otdi bu. Ömer! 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 Man sizga aytdim, ha. Bo'l, o'zingni bos. Ömer! Bo'l. Ömer! Bo'ldi, bo'ldi. O'zi bosing. Успокоительный doringiz yo'qmi? Yo'q, men unaqa dorilar bermayman. Ömer! Bo'ldi, oyog'imni qo'y. Yo'q, o'zi bosing. Xo'p, bermasangiz tishlab yuboradigan odati bor lekin. Qo'rqitmang uni, man keta qolay. Bosing, hop, gaplashyapmiz, o'zingiz bosing. Bo'l. Sal nariyoqda o'ynab turgan opangga man o'zim aytaman. Ömer ha? Ha. Ani shunda telefoningizni berib turing. Nima Ani o't yeyapti. Shuna siz kooperatsiya qilasizda. Mana shu yerga bitta tashlaysiz, 1 sekundda ham qo'shig'ini chiqarib, ham videosini. Uni eng qiziq narsasi bor. Hali uni opa dodasi ham qila olmagan. Mana bundoq bosib turib, mana отправить bosib turib, раунд deb yozasiz. Agar kimdir отчет so'rab qolsa, 1 sekundda eski videolaringizni ham кружочек qilib beradi. Wow. Как раз menga kerak bu. Вот. Telegram mani kanalim bor, прям shunaqa kerak. Buni nomi Sovet Insta Bot. Bot. Mana. Zo'r, gap yo'q. Bu kevir. O'lib qoldi bu. O'lib qoldi. Yo'q, qo'rqitib.